So'raganinglar, nimani qanaqa qilib davolaydi degan mahsulotinglar. Bu масло ши deydi buni. Shamollashlar, bel og'rig'i, грыжа, tomir tortishi, varikoz, hamma shamollashlarni oldini olib beradi bu. O'zim ham ishlatyapman, mana ozgina qoldi. O'sha mana shunchasini ishlatib bo'lman. 2 kunda shunaqa o'zim rosa xohlab kutib turuvdim. Сразу kelishi bilan oldim. Rostdan ham effekti zo'r. O'zim ta'sirini his qilganim uchun yana uyda reklama olib oldim. Mana shunaqa korobkada, mana bunaqa qog'ozchasi, shunaqa idishda keladi. Bemalol sizlarga ancha vaqtga xizmat qiladi. Uylarda yosh kattalarga, tomir tortib qoladiganlarga, mana bu yelkalarida og'riq bo'ladiganlarga judayam zo'r narsa bu. Bemalol kelib magazinimizdan olib ketsanglar bo'ladi. Ichi yetti xil dori darmonlardan, har xil giyohli narsalardan tayyorlangan bo'ladi bu. Rosa foydali narsa bu.